Tayyori bor, haqiqiy tayyori. Keling. Mana mashina 2022-yil. Mana holati. To'rtinchi pokoleniya. Metan gazlari 90 talik bo'ladi. Xo'p, oyoqlarida to'rtta yangi yumshoq balon Zerotex. Sizlar salonlarni holatini ko'rsating. Torni loblarigacha солнцезащита plyonkalar urilgan, 909 mejigarlarda CC2 monitor, start stop. Mashina tomchi kraskasi yo'q mashinada. Mana 90 talik metanlari zapaskali qo'zg'almagan, hidi bilan turibdi. Mashina 42 ming yurgan. 42 ming. Mashinaga kafolat beramiz 100%. Kraskasi, motori, пробег lariga. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, 13 ming qo'yamiz, yana tepasida gaplashamiz. 12 ta viloyat avtokredit bor va naqd. Ulug'bek avtokanaliga obuna bo'lamiz, поддержка qilamiz.